Assalomu alaykum barchaga. Ijtimoiy tarmoqlardan kelgan so'rovnomalarni inobatga olgan holda bugun sizlar bilan motion grafika hamda video montaj haqida gaplashamiz. Motion grafika, ya'ni o'z-o'zidan aytyaptiki, motion harakat, grafika bu grafika, ya'ni harakat grafikali video hisoblanadi. Biz najot ta'limda bu kursni shunday yo'lga qo'yganmizki, birinchi oyda video montajda dars beriladi. Ya'niki, kadrlarni to'g'ri joylashtirish, ketma-ketligi bo'yicha ovoz bilan to'g'ri moslashtirish haqida o'tiladi va keyingi oylarda esa maxsus effektlardan foydalanish, ya'ni grafikadan foydalanish, motion grafikali video tayyorlash haqida bilim va ko'nikmalar berilib boriladi. Undan oldin biz sizlar bilan birinchi montaj o'zi nimaligini bilib olishimiz kerak. Montaj hikoyaga minimal vositalar bilan aniqlik va ifodalik bera oladigan kinematografiyaning muhim qismi hisoblanadi. Montaj qilishdagi eng asosiy jihatlardan bittasi bu. Asarning eng asosiy jihatiga tomoshabin e'tiborini maksimal darajada qaratish uchun barcha ortiqcha narsalarni olib tashlash hisoblanadi. Har qanday montaj usuli kino va televiziya sanoatining yillar davomida ishlab chiqilgan ba'zi qonunlarga bo'ysunadi. Bu qonunlarning ba'zilari esa eng oddiy deb hisoblanadi, ammo ularning buzilishi tomoshabin tomonidan ekranda sodir bo'layotgan hodisalarni noto'g'ri qabul qilinishiga, ya'ni yo'nalishni yo'qotib qo'yishiga olib keladi. Masalan, bir xil qahramonlar va transport vositalari harakatlanuvchi kadrlarning yo'nalishlari montaj qilinayotganda oldingi va keyingi holatlari mos kelishi shart. Aks holda tomoshabinda ish harakat boshqa vaziyatlarda sodir bo'layapti degan tasavvur paydo bo'lishi mumkin. Montaj qilishning talablaridan yana bittasi harakat uzluksizligini ta'minlash hisoblanadi. Masalan, agar avvalgi kadrda odam eshikdan kirayotgan bo'lsa, keyingisida u eshikning boshqa tomonida chiqayotgan bo'lishi kerak. Agar ulanishdan keyin o'sha odam kirgan xonasida o'tirgan holda paydo bo'lsa, bu sahnaning yaxlitligini buzadi. Sizlarga hozir gapirib berganlarim montajning ba'zi bir qonunlari edi. Endi sizlarga oddiyroq, soddaroq tushuntiradigan bo'lsam, hammamiz televizor orqali, televizor orqali yoki internet bo'ladimi, serial ko'ramiz, kino ko'ramiz yoki klip ko'ramiz. Ular hammasi montaj jarayonidan o'tadi. Oddiy bir multfilm ham montaj jarayonidan o'tadi. Ya'niki, harakatlar, holatlar ketma-ketlikda joylashtiriladi. Bir-biriga bog'langan holda joylashtiriladi. Ana o'shani biz montaj deb hisoblaymiz. Hozirlarga gapirib berganim bu montaj qilishni ma'lum bir qoidalari hisoblanadi. Ana endi sizlarga soddaroq tushuntiradigan bo'lsam, hammamiz televizor orqali yoki internet bo'ladimi, har xil kinolar ko'rganmiz, serial ko'ramiz, klip ko'ramiz, ana o'shalar ham barchasi montaj jarayonidan o'tadi. Avval ssenariy yoziladi, g'oya qilinadi, va syomka qilinadi, eng oxirida esa montaj jarayonidan o'tadi. Ana endi sizlar bilan grafika haqida gaplashamiz. Grafika nima u va qayerlarda ishlatilgan, qayerlarda ishlatiladi, shu haqida gaplashamiz va ko'rib olamiz qisqacha video rolik orqali. Barchamiz ko'rganmiz, o'sha Gollivud kinolari bor, har xil o'sha qahramonlar, Superman, Batman, o'rgimchak odam, shu kabi kinolar ham hammasi grafika ustalari tomonidan yaratilgan. Ya'niki, kichik bir dekoratsiyada olingan bo'ladi yoki har xil o'sha yashil fonlar kimmi? Hammamiz ko'rganmiz o'sha Gollywood kinolarini, qahramonlar, o'rgimchak odam, Batman, Superman shu kinolarni barchamiz ko'rganmiz. Ana o'sha ham hammasi deyarli grafika ustalari tomonidan yaratilgan. Ya'niki, maxsus bir dekoratsiyalar yoki xaramakey deymiz, buni oddiy tilda aytadigan bo'lsa, ya'ni yashil fonlardan olishadi va keyin uni grafika ustalari o'z mahoratini ko'rsatgan holda kichik bir dekoratsiya yoki yashil fonlarda suratga olinadi, grafika ustalari tomonidan ishlanadi. Ya'niki, biz uni televizorda yoki internetda tayyor holida ko'ramiz, uni aslida bilmaymizki, qanaqa jarayonlardan o'tgan, qanday suratga olingan, aslida o'sha suratga olingan joy haqiqiymi yoki bormidi, uni biz bilmaymiz. Hozir sizlar bilan qisqacha shu narsani amaliy tarzda ko'rib olamiz, ya'niki Superman kinosini hamma ko'rgan, shuni olinish jarayonini qisqacha ko'rib olamiz. He's back.
the armor's defense system. No. It's stronger since the interface. I can't control it. Victor, no! Victor! Get in! Shut him off! Kal-El, no! Coming at and I'm going. That's cool. That's awesome. Good. You know what I mean? Yeah. That's the ideal. But again, if if you guys that felt much better because of the proximity. Yes. He's confused. He doesn't know who he is. Pet cemetery. Arthur, we need to restrain him. I got him. Kal-El, the last son of Krypton. Remember who you are. Tell me who you Barchaga rahmat, bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolisa, sizlarni keyingi darslarimizda bundan ham qiziqarli bo'lgan narsalar bilan xursand qilishga harakat qilaman. Bizni kanalimizga obuna bo'ling hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni esdan chiqarmang.